Assalomu alaykum. Ushbu videoni tayyorlashimdan maqsad hozirgi kunda odamlarni aldab pulini olib qo'yayotgan mashinalik guruh haqida sizlarni ogohlantirmoqchiman. Oxirgi kunlarda bizga ko'pchilik aloqaga chiqib, men onlayn ishladim, onlayn savdo qildim, eBay'da, AliExpress'da yoki Uzumda savdo qildim, lekin ular meni ish haqimni berishmayapti, tikkan pullarimni ololmayapman, katta qarzga kirib qoldim deb bizga ko'pchilik aloqaga chiqmoqda. Shular qanday qilib pullarni oldirib qo'yayotganligi, qanday qilib mashinaliklarga uchrayib qolayotganligi haqida sizlarga ma'lumot berib, ushbu videoda o'sha mashinaliklar haqida ma'lumot bermoqchiman. Birinchi navbatda biz mana shunday xabar berganlarni mana kanalimizda e'lon qilganmiz, ko'rishingiz mumkin. Men eBay'da onlayn savdoga yordam berasiz mazmundagi ichki onlayn ro'yxatdan o'tib, mahsulotlarga 15 million to'lov qilgandim. O'zim sarf qilgan mablag'ni ham qaytarib ololmadim. Qayerga murojaat qilishni tavsiya qilasiz? Mana shunday deb bir kishi bizga aloqaga chiqqan. Mana undan boshqa kishi ham aloqaga chiqqan. Bunday xabarlar bizda juda ko'payib ketdi. 30 million, 40 million, 50 milliongacha pulini yo'qotganlarni biz ko'rdik va o'zimiz Telegram kanalimizda kichkina ogohlantirish qilib joylagan edik. Lekin shu mashinaliklar oxiri men o'zimga ham aloqaga chiqishdi. Shu haqida video tayyorlashga harakat qildim. Demak, mana bunday profildan mana hozir yana yozmoqda. Ko'ryapsiz, mana Onesiya Sharibayeva degan profildan menga yozishmoqda. Ebay sizni Chindirdan savdo markazining yirik kanallar guruhiga qo'shilishga taklif qiladi deb menga kanal linkini yuborishmoqda. Nimaga menga yozishmoqda? Chunki men ular aytayotgan ishni bajarib, oxiri nima bo'lar ekan deb hammasini sinab ko'rdim, mana ko'rishingiz mumkin. Mana hatto to'lov ham qilganman mana. Ularga to'lov qildim, oxiri nima bo'lishiga qarab harakat qilib borishga harakat qildim. Mana 130 ming to'ladim, undan avval 39 ming to'lagandim. Keyingi to'lovlarim ham bor. Mana 65 ming to'ladim. Mana shunda xullas oxirga yetish uchun to'lovlarni qilib, oxiri nima bo'lishini sinab ko'rish uchun mana shu ishlarni qildim. Demak, birinchi mana bunaqa, mana demak, Kebel Toredo Jackies degan qanaqadir ismda menga aloqaga chiqib, Telegram nomerim qayerdan olgan bilmayman. Mana salom. Men onlayn do'kon xodimiman. Endi men sizning mahsulotlaringizni like va fikr bildirishga taklif qilaman. Bu faqat 5 daqiqa davom etadi. 32 ming so'mdan 5 million 600 gacha daromad olasiz dedi. Xo'p dedim. Nima qilish kerak deb yozmadi. Mana yoshingizni yozing debdi. Mana 32 yoshim dedim. Menejerim sizga aloqaga chiqadi dedi deb boshqa profildan yana boshqasi yozdi. Mana aytmoqda, mening hamkasbim sizni bizning ishimizga qiziqtirayotganini aytdi dedi. Ha, qiziqaman dedim. Ki u menga oddiy mana shu uzum marketdagi magazinlardan birortasiga mana bunday like qo'yishni aytmoqda. Men ushbu profilga kirdim. Haqiqatda bu uzum marketda o'zining ofitsial magazini, lekin bu mashinalik qilayotganlarni odamlarni ishontirish uchun qilayotgan birinchi qadami. Sizga birinchida ish boshlayotganingizda yo'q, mana bunaqa haqiqiy ofitsial saytni linkini berib, arzimagan pulga sizni ishontirishga harakat qilishadi. Aytayaptiki, bu kirib mana shu tovarni, mana bu yurakcha bosib qo'ying demoqda, like bosib qo'ying demoqda ushbu tovarga. Mana bu yurakchasini. Ofitsial sayt, ofitsial magazin, lekin bu mashinaliklarga aloqasi bor magazin deb o'ylamayman. Shunchaki tasodifan qaysidir tovarni olib shunday qilishmoqda mana. Yuqoridagi mana yurakchani bosing degan bizga mana shuni bosib turib, biz ularga screenshot tashlab berishimiz kerak. Mana shunda holatda screenshot tashlab bersak, biz birinchi vazifani bajargan bo'lar ekanmiz. Demak, men buni bajardim. Hamda keyingisini aytmoqda, oxirgi 4 ta kichik topshiriqlarni ham bajaring dedi. Mana shu 4 ta link yubordi. Hammasi Uzumning ofitsial saytlari. Ularda muammo yo'q. Men mana hammasini bajardim va siz 32 ming so'm mukofot olasiz deb turib, boshqa profilga meni yo'naltirmoqda mana Uzum degan. Unga kirib ko'rdim mana. Unga kirdimda mana shu profil menga siz tavsiya qildi, sizga yozishim kerak ekan dedim. Keyin mana yoshimni, ismimni yozdim. Karta raqamimni so'ramoqda. Karta raqamimni yozganimdan keyin ular menga 32 ming so'm pul tashlab berishdi. Bu haqiqat. Mana deylik, Ipak yo'li lovasiga kiraman. Bu yerda meni ma'lumotlarim bor, shuning uchun to'liq ko'rsatmayapman. Hozir kartalar istoriyasini ko'targanimda sizlar ko'rishingiz mumkin. Faqat avval topib olaman. Mana 11.57'de, 12. yıl 11.57'de 32 ming so'm pul tashlab berishgan menga. 32 ming so'm. Mana bu gaplashganimiz vaqtini ko'ramiz. Mana ularga yozganman, karta raqam 11.40 da berganman, 11.42 da yozishdim va 12.07'de men rahmat kutaman deb yozgandan keyin pul tushganligini
Mana bu ilovadan ko'rib oldim mana. 32 ming so'm pul tashlashgan. 11:57 da. 12:14 da yana bitta 32 ming tushgan. Bu boshqa profildan yana boshqasi yozgan shunda. Bu tashlab berishgan 32 ming so'm pul haqiqiy qarmoqni boshlanishi. Sizga haqiqatda pul to'lanishligini isbotlash uchun 32 ming so'm to'lov qilishmoqda. Endi shu yerda o'ylashimiz mumkin. 32 mingni olib turib biz ularga qayta yozmasak nima bo'ladi deyishimiz mumkin. Hech narsa bo'lmaydi. Shunchaki siz 32 ming so'mga ularni tushirgan bo'lasiz. Lekin 10 ta insondan bittasi qarmoqqa ilinadigan bo'lsa, 10 ta insonga 32 mingdan to'lab berishsa 320 ming so'm xarajat qilgan bo'ladi. Lekin bitta insondan 1 million, 5 million, 10 million, 15 million, 30 milliongacha pul undirib olishmoqda. Shuning uchun bu 32 ming so'm arzimagan pulku degan fikr xayolingizga kelmasin. Yoki 32 ming so'm to'lab berdi-ku, haqiqatda bu yerda ishlab bo'lar ekan degan fikr xayolingizga kelmasin. Ular aynan mana shuni xohlashmoqda. Ana endi keyingi bosqich. Endi bu yerda mana profilga ham e'tibor berasiz. Mana bunaqa rasmdan qo'yib qo'ygan uzum seller degan, lekin buni profil ochish qiyin emas. Mana username ham uzum 6033. Hech qanday uzumga aloqasi bor insonlar emas bular. Endi keyingi bosqichi. Pulni olib bo'lganimdan keyin ular yozishmoqda. Bugun ikki vazifani bajarganingiz bilan tabriklayman. Kelajakdagi ishingiz uchun boshqa hamkasbim bilan bog'laning. Chunki men rahbarlik qiladigan ish uchun kvota allaqachon to'lgan. Keyin yana boshqa profilga meni yo'naltirishyapti. Tushunayotgan bo'lsangiz, hammasi bir-biriga o'tkazib yuboryapti. Bu ham chalkashtirish uchun. Bu profilga kirdim, unga ham ma'lumotlarni aytdim. Mana shunday, mana shunday deb, mana boshdan ko'rsataman deb, mana shu sizga meni yo'naltir dedim. Va mana u adashmasam shu profildan menga pul tushirib berdi. Keyin mana bunday guruh tashlashdi. Ishchi guruh. Qarang, nomini ishchi guruh. Ushbu guruhga kiramiz. Ha, demak, guruhda hozir bu guruhga kirib bo'lmaydigan bo'lib qopti, lekin men guruhga kirib bo'lgan edim. Hozir qaytib guruhni topamiz va sizlarga ko'rsataman. Afsuski, guruhni ular o'chirib yuborishibdi, meni ham guruhdan chiqarib yuborishibdi, lekin men o'sha guruhni screenshot qilib olgan edim mana. 13 kishi bor guruhda, lekin ularni ismlarini qarang guruhdagilarni mana. Men borman guruhda, katta menejer, Allen, assistant, Banzor, Amy, Lori, Jane. Ko'rishingiz mumkin, mana Nurbav, AF, Alima, nimadir deganlar. Endi bular guruhda yozishayotgan gaplari ham juda qiziq edi. Ularni screenshot qilib ololmayapman, men guruhni o'zim ko'rsataman degandim, lekin afsuski guruhni o'chirib yuborishibdi. U yerda xuddi insonlarni sizni ishontirish uchun qilinayotgan ishlarni ko'rishingiz mumkin edi. Ya'ni mana bunday fake profillar hammasi kirib olib guruhda xuddi sizni ishontirib mana hammasi yozadi, siz kim bugun ishladi, kim bugun ishladi, men buncha pul topdim, men buncha pul topdim deb yozishayotganligini siz ko'rishingiz mumkin bo'lar edi. Lekin hozir u guruhni topa olmadim. Demak, keyingisi mana guruhga qo'shilib oling deyishdi. Guruhga qo'shilgandan keyin u yerda menga missiya bajarishmoqda, missiya topshiriq berishmoqda. Mana qisqa qilib tushuntiraman, mana 7 ta buyurtma tayyorlash mumkin, bu yerdan tanlab olish mumkin. Siz agar 120 minglikni tanlasangiz, 144 ming so'm foyda olasiz demoqda. 407 ming so'mlik tanlasangiz, 488 ming so'm. Siz to'lashingiz kerak bo'lgan pul mana bu va oladigan pulingiz mana bu deyishmoqda. Eng kattasi mana 2 millionlik siz to'lasangiz, 2 million 482 ming so'm yutasiz demoqda. Siz hozirgina bulardan 32 ming so'm olganingizda, albatta bu qolganiga ham to'lash mumkin deb o'ylaysiz va boshda kichik summaga to'lov qilib ko'rasiz. Men ham aynan mana shu 120 ming so'mlikka to'lov qildim. Mana 120 ming so'mlikka to'lov qildim. Eng qizig'i, mana shu videoni ko'rayotgan kimdir mana shulardan jabr ko'rgan bo'lsa, mana menga plastik kartalarini tashlashgan, o'sha plastik karta egasini ichki ishlarga berib, ularni topib, mana shu yerdan ularni izini topsa bo'ladi. Shunday qilib ularni izini topsa bo'ladi. Plastik karta nomerlarini ham hozir sizlarga ko'rsataman. O'sha nomerdan ariza berilsa, balki u inson o'ylab ko'rishimiz mumkin, bular bunaqa voqealar bo'lish haqida umuman bexabardir, balki bu begunoh insondir, lekin mana shu inson orqali ularni topish mumkin deb o'ylayman. Kalavani uchi desak ham bo'ladi. Demak, ko'rishimiz mumkin, mana plastik karta raqami 86000609296 ismi Mahmud Musayapov. Xuddi mana Musayapov Mahmudjonga men 120 ming so'm pul to'lov qildim. Plastik kartasiga tashladim. Plastik kartasiga tashlaganimdan keyin ular
Mana bu saytdan ro'yxatdan o'tishimni so'rashdi. Ko'ryapsiz, uzumservicecenter.com degan. Va mana shunga kirganimdan keyin mana ro'yxatdan o'tdim va ularga screenshot tashlab berdim. Xuddi ular bitta veb-sayt yaratib, o'sha veb-saytda haqiqiy ekanligini, ya'ni bularning ish haqiqiy ekanligini sizlarga ko'rsatib berishmoqchi bo'lishadi. Mana saytga kirsak ham ko'rishingiz mumkin. Hozir ochsin. Mana uzum marketni mana klonini yasab qo'yganda bular uzum marketni kopiyasini yasab qo'ygan. Qarang, tovarlarni joylab qo'ygan bular, tovarlar bor. O'sha tovarlardan xuddi uzum market yurman deb o'ylashi mumkin insonlar. Masalan, birorta tovarga kirib ko'ramiz shu yerdan. Mana yerda mashina ham qo'yib qo'yishibdi. Mana tovarga bosamiz. Qarang, savatga qo'shish, hovuzroq sotib oling degan mana ma'lumotlarni ham qo'shib qo'ygan bular. Bitta veb-sayt yaratganda, xullas, hozir kunda veb-sayt yaratish qiyin emas. Buni bunaqa tovarlarni qo'shib chiqish uchun uzoq ketsa bir kun vaqt ketadi, xolos, lekin mana shunday mashinalik qilib, mana shunaqa klon sayti yaratib, buni orqasidan katta daromad qilishmoqda. Ya'ni odamlarni aldab pulini olishmoqda. Mana bunday qilib, mana narsadan o'tdim dedim, ro'yxatdan o'tdim dedim. Ular menga keyin nima qilishini aytishmoqda. Plastik kartangizni qo'shing demoqda. Plastik kartamni qo'shdim, mana qo'shildi deb yozdim. Va undan keyin menga ular mana bunday ish buyurishmoqda. Nima qilish kerakligini mana men xuddi 120 minglik tovarni sotib olib, klientga bu narsani sotib olish uchun yordam beraman va shuni evaziga men foyda qilaman deb menga shunday ko'rsatma berishmoqda. Ular aldashayotgani haqiqiy 100%. Bularni yozuvdan ham ko'rsangiz bo'ladi. Ish haqini olganingizdan so'ng iltimos men bilan bog'laning va menga screenshot yuboring. So'ngra ishning keyingi bosqichini tartibga soling. Bular o'zbek bo'lmasligi ham mumkin, chunki so'zlarni mana yozishini qarang. So'ngra ishning keyingi bosqichini tartibga soling. Mana endi oldindan buyurtma berishning butun jarayonini tushunasizmi demoqda, qarang. Tushunasizmi? Endi oldindan buyurtma berishning butun jarayonini tushunasizmi demoqda. Umuman haligi to'g'ri kelmaydigan so'zlar bu yerda-da. O'zbek tilini biladigan inson yozadigan so'zlar emas. Shunday qilib keyingisiga o'tdik. Mana ikkinchi vazifalar to'plami boshlandi. Ishchi guruh xabariga e'tibor qarating dedi. Ikkinchi guruhni mana men olganimdan keyin ikkinchi zadachani men olganimdan keyin ular ro'yxatini tashladim va qaysisini bajarishmoqchiligimni tanladim mana bir. Ya'ni 285 ming so'm to'lov qilishimni aytdim. Ular menga karta raqam berishdi. Ya'ni Mahmud Musayapov mana shu karta 15 daqiqa ichida 285 ming to'lang deyishdi. Mana men 285 ming so'm to'ladim. 285 ming so'm to'laganimdan keyin mana bundan screenshot ham qilganman. Mana 120 ming to'laganimda men haqiqatda 176 ming so'm menga pul tushgan va 175 ming so'm yechib oldim. Xuddi mana shu narsa 32 ming so'm pul olganimdan keyin mana bu yerda 120 ming so'm to'lov qilib, 176 ming so'm menga pul tashlab berishdi balansimda va undan 175 ming so'mini yechib oldim. Bularni qani ko'ramiz qayergacha borishini sinab ko'rish uchun. Endi men o'ylagandim bu yerda har kunlik menga 10 tadan topshiriq berishsa, men 10 tasini ham bajarsam, summa kattalashganda pulimni qaytarib ola olmasam kerak degan maqsadda kichik summalardan boshlab birinchi, ikkinchi topshiriqlarni bajaraman deb o'ylagan edim, lekin ikkinchi topshiriqni bajarayotgan chog'imda yo'q, menga ular yangilik qilib qo'lga tushirishga harakat qilishdi. Ya'ni mana ikkinchi topshiriqni ham bajardim, mana 285 ming so'm to'lab, 285 ming so'm to'lab topshiriqni bajarishga harakat qildim va endi 285 ming so'm to'lagan pulim menga mana bu yerda mana bu topshiriqda 285 ming so'm to'lagan pulim 342 ming so'm bo'lib qaytishi kerak edi. Bu yerda men foyda qilish uchun qilmayapman, sizlarga tushuntirish uchun ko'rsatib beryapman, shuni tushunib oling. Demak, 285 ming so'm to'lagan pulim bular aytishi bo'yicha 342 ming so'm bo'lishi kerak edi. Lekin bu yerda o'rtada shunday narsa chiqdiki, mana tabriklaymiz, 2 million 488 so'mlik buyurtma olganingiz baxtiga muyassarsiz. So'zlari qarang, ma'noliligini. 2 million 488 ming so'mlik buyurtma olganingiz baxtiga muyassarsiz. Aytyapman, bular o'zbek emas, tarjimon yordamida gaplashyapti deb. Endi ish haqi 40% tugatganingizdan so'ng 3 million 483 ming 200 so'm mukofot olasiz. Men hali 200
285 ming so'm pulimni qaytarib olmasimdan avval menga 2 million 488 ming so'mlik buyurtma chiqdi. Uni bajarsangiz 40% pul olasiz deb shundoq o'rtani kesib qo'ygandan keyin menga katta pul taklif qilishyapti. Mana 40% olar ekanman, 3 million 480 3 ming so'm bo'lar ekan. Lekin 2 million 488 ming so'm to'lov qilishimni aytishmoqda. Men yozdim, hozir buncha pulim yo'q-ku dedim. Desam, bular aytmoqda, omadli buyurtma topshirig'i tizim tomonidan avtomatik ravishda yaratiladi va biz uni o'zgartirishning iloji yo'q demoqda. Aytmoqchiki, siz bu to'lovni qilmasangiz, mana bu 285 ming so'mni ham qaytarib ola olmaysiz demoqda. Mana savdogarning ichki VIP tizimi deb turib, bular qanaqadir. Mana birinchi buyurtma, mana bunaqa deb turib, hatto 285 ming so'm pulimni ham qaytarib bermaslikka aytishmoqda. Endi men bularga ishlanganimda 285 ming ham esimdan chiqib ketib, mana bu 2 million 488 ming so'm pul topib, uni 3 million 483 ming so'm qilib olishga harakat qilib ko'rar edim. Lekin aytdim mana, hozir balansimda 375 ming so'm pulim bor-ku desam, aytdiki, mana xo'p. Mana menga arzonroq buyurtmalar bering dedim. Atayin shunaqa aytdim. Keyin yana aytdim, mana hozir qancha pulingiz bor dedi. 300 ming so'm atrofida pulim bor. Oxirgi zakazim olsam 600 ming bo'ladi desam, mana bunday deb yozgan. Hisobingizdagi barcha mablag'larni yechib olish uchun omadli buyurtma topshirig'ini bajarishingiz kerak demoqda. Ya'ni men o'ylagandek birma-bir to'lovlarni qilib pulni qaytarib olaversam, keyinroq qimmatroq summaga chiqqanda menga shunaqa qilib qandaydir o'yin qilib pulimni qaytarib bermaslikka harakat qilsa kerak desam, bular hattoki o'sha ikkinchi bosqichdagi eng arzon 285 ming so'm to'lagan pulimni ham qaytarib berishmoqchi emas. Sababi o'rtada 2 million 488 ming to'lov qilsangiz, keyin hozirgi pulingizni ham qaytarib olasiz, unda ola olmaysiz deb ish boshdanoq shunday qilishmoqda. Mana shunday qilib odamlarni aldab, ularni chuv tushirishmoqda. Men to'xtamay aytdim, menda buncha pul yo'q, menga orzuroq zadacha bering dedim, menda buncha pul yo'q dedim. Shunday qilib menga ular yana qayta mana shu pul to'lashni aytishmoqda va mana ikkinchi kartani ham berishdi. G'ulomjon Sulxonqulov degan ismli insonning kartasini berishdi. Ko'rishingiz mumkin, mana 56 14 68 22 14 90 36 86 karta egasi. Bular ham mashinniklarni sherigi yoki shularni kartasidan foydalanishmoqda. Siz ham agar jabr ko'rgan bo'lsangiz, mana shu karta egalarini bemalol ichki ishlarga bersangiz bo'ladi. Mana oxirgi suhbatimiz ham mana shunday tugagan. Ya'ni men 285 ming so'm pulga quydim hozir. U pulni mana bu xuddi men vazifalarni bajarganimda 285 ming so'm pulim 375 ming so'mga aylanganda va mana shu pulni yechib olishim uchun men hozir 2 million 488 ming so'm to'lashim kerak bo'ladi. Mana shu pulni. Lekin mana shu yerda to'xtatdim. 2 million 488 ming so'm pul tushirib, uni ham qaytarib bermasliklarini ko'rishga hozir uncha pulim yo'q rosti. Shuning uchun to'xtatdim. Keyingisi xuddi mana shunday, yana uzumdan menga o'zlari yozishmoqda. Endi bu uzum emas, aytib o'tganimdek, mashinniklar va bilmayman, bu yerda qanday qilib meni nomerim tarqalib ketdi. Menga WhatsApp'dan ham yana bitta boshqa mashinnik yozdi. Bularni hammasi tengdaniga yozishmoqda, eng qizig'i. Birdaniga yozishdi. Mana ikkinchisi, mashinniklarni yana biri. Mening ismim Shivani, men O'zbekiston bozori uchun ishga qabul qilish bo'limi boshlig'iman. Siz ko'plab transmilliy kompaniyalar, Shop, eBay, Liberty Market, Amazon, Shein, Shopee, xullas mana shu ishlar bilan da ishlashingiz mumkin deyishdi. Men bu qanday ish deb yozdim va mana 65 ming so'm to'lov qilib, siz qandaydir vazifalarni bajarib, mana savdo qilib, odamlardan foyda olishingiz mumkin deyishdi va menga mana Telegramdagi profilini berib, Telegramdan yozing dedi. Telegramga o'tdim. Xuddi mana bunaqa ismli, qani? Mana Onesiya Sharibayeva degan ismli profil egasi, xuddi mana bu yerda qarang. Ish vaqti ertadan 9:00 dan kechingi 21:00 gacha deb yozib olgan. Qarang, hatto mana shu yozuvda ham u tushunib olsa bo'ladi bular haqiqiy emasligini. Xo'sh, ularga yozdim. Nima ish qilish kerakligini aytdim. Menga link berishdi, o'sha linkdan ro'yxatdan o'ting deyishdi. Ro'yxatdan o'tdim. Ro'yxatdan o'tganimdan keyin ular beradigan saytini hozir sizlarga ko'rsataman.
Demak, mana. Mana shu saytni berishmoqda. Hop, login qilamiz. Ro'yxatdan o'tib bo'lganman. Ro'yxatdan o'tish ham bularda juda kulguli. Endi mana bu yerda odamlarni qiziqtirish uchun mana USDT degani bu kriptovalyutaga o'xshash dollar, lekin bu yerda dollar hisobda. Mana hozirgina mana kimdir 565 dollar yutib olibdi. Hozirgina kimdir 3493 dollar ish haqi olgan. Hozirgina kimdir 5690 dollar ish haqi olgan. Hozirgina kimdir 10170 dollar ish haqi olgan. Sizlarga mana yana aniqroq USDT nima ekanligini tushuntirish uchun ko'rsataman. USDT USDT to USD, ya'ni dollarga nisbatan USDT nech pulligi. Mana 1 USDT 1 dollarga teng. Mana 100 USDT 100 05 ga teng ekan. Sal dollardan qimmatroq ekan bu, ko'ryapsiz-a? Lekin dollar bilan teng hisoblanadi USDT. Shunday qilib mana bu veb-saytida o'zi odamni qiziqtirish uchun aldash uchun mana bunday qilib qo'ygan mana. Qarang 07/16/07/16 bugungi chisloda mana kimdir 8710 dollar, 7164 dollar, 4160 dollar, 64 dollar pul ishlabdi. Endi bu yerda yozib qo'yibdi partner, ya'ni sheriklar. Mana bu yerda tilini ham o'zgartirsa bo'ladi bular saytini. Mana o'zbek tiliga o'tkazib olamiz. Mana hamkorlar Amazon, eBay, AliExpress. Mana shu voy, bu veb-saytni yaratish qiyin emas, do'stlar. Bu sizlarni aldab qo'yadi. Bu veb-saytni yaratish qiyin emas. Mana bu yerda narsasini linkini ko'rsangiz ham qarang, mana ebay992.com. Bu umuman noto'g'ri. Umuman noto'g'ri veb-sayt. Ya'ni mana bu link ham noto'g'ri. Haqiqiy ebay sayti mana bunday yoziladi. Mana bunisini o'ziga kirsangiz, mana ebay.com deb yozsangiz, ebay.com. Bu haqiqiy internet magazin. U ebay.com da ham u yerda ishlab bo'lmaydi. Siz faqatgina mahsulot sotishingiz yoki sotib olishingiz mumkin. Mana ebay.com haqiqiy sayti. Bu yerda mahsulotlarni qanday qilib sotib olish mumkinligi to'g'risida biz YouTube'da videolar tayyorlaganmiz. Aynan insonlarni onlayn mahsulotlarni sotib olish to'g'risidagi ma'lumotlari kamligidan ular foydalanishmoqda. Ular eBay'da siz ishlaysiz, eBay'da kimdir mahsulot sotib olmoqchi, o'shani mahsulotini sotib olishga siz yordam berasiz. Siz tikkan pulingizni o'sha mahsulot sotib olib, u insonga sotasiz va shunga o'xshash aldovlar bilan odamlarni aldashmoqda. Yana eng asosiy narsa, bu aldovlarga ko'proq ayollar uchrashmoqda. Ayollar aldanib qolishmoqda. Chunki ayollar ko'pincha uyda o'tirishadi. Uyda o'tirishganda onlayn pul topaman deb harakat qilishadi. Qayerlardadir nomerlarni ro'yxatdan o'tkazib qo'yishganda o'sha nomerlardan topib, ular o'sha ayollarga aloqaga chiqishmoqda. Siz onlayn ishlamoqchisiz, pul topmoqchisiz. Endi eBay, AliExpress, Uzum yoki shunga o'xshagan internet magazinlarini o'zini eshitgan, lekin ular qanday internet magazinligini bilmagan insonlar aldanib qolishmoqda. Va aldangandan keyin YouTube'ga kirib, eBay'da ishlash yoki eBay'dan sotib olish degan ma'lumotlarni yozishsa, YouTube'da o'zbek tilida eBay'dan sotib olish to'g'risida bizning videolarni ko'rib, siz mana shunda ishlar ekansiz, siz narsa sotar ekansiz yoki siz sotib olar ekansiz deb bizga aloqaga chiqishmoqda. Xushyor bo'ling, bilimlaringizni oshiring, ko'proq ma'lumotlarni o'rganing va hech qachon oson pul topish yo'lini qidirmang. Oson pul topish o'zi yo'q. Mana shunday qilib aldanib qolasiz, pullaringizga kuyasiz, keyin nima afsuslanib yurganingiz qoladi xolos. To'g'ri, bizning YouTube kanalimizda Xitoydan zakaz berish, Amerikadan zakaz berish, Yevropadan, Rossiyadan zakaz berish to'g'risida ma'lumotlar bor. Unda ham qanday qilib pul topiladi? Sotib olgan mahsulotingizni o'zingiz qo'lingizga kelgandan keyin odamlarga sotib foyda qilishingiz mumkin. Ya'ni savdogarlik qilishingiz mumkin. Lekin uni ichiga kirib olib, uni unga sotib, buni bunga sotib tovar qo'lingizga olmasdan foyda qilib pul topib bo'lmaydi. Faqatgina oson pul topaman deganlar mana shularga aldanib qolishmoqda. Shuni yodingizda saqlang. Demak, eBay saytini ham ko'rdik. Endi mana bu platformaga qaytamiz. Bularni mana bu yolg'on saytiga. Aytib o'tganimdek, bular hammani mana shunday qilib aldashmoqda. Mana bu yerda katta summalarni ko'rsatishmoqda. Endi mana bu Onesiya degan singlimiz nima deyishganligini sizlarga ko'rsatib beraman. Demak, u ham xuddi narigi profilga o'xshash, lekin bu dollarda deb tushuntirmoqda. Mana men ro'yxatdan o'tishim bilan menga aytmoqda. Mana muvaffaqiyatli kuzatib borganingizdan so'ng screenshot oling, menga ayting. Men siz uchun yangi boshlanuvchilar uchun 200 DT mukofotiga ariza beraman.
Buni gapi tushunarsiz, lekin tushunib olsa bo'ladi. Menga 2 mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. 2 dollar balansimga tushirib berishibdi. Mana 2 dollar tushirib berishibdi. Bu ay bu shunaqangi oson narsaki, bularni veb saytida balansini shundoq 0 ga 2 qilib qo'yish. Bu yerga pul tushmasa ham 2 emas, 10, 100 million ham qilib qo'yaveradi bular veb sayt orqali. Endi aytmoqda, bunda ham tasodifiy o'yin chiqar ekan. Siz mana 3100 DT yoki iPhone 15 yutib olish imkoniyatiga egasiz demoqda va keyin menga nima qilishlarni o'rgatmoqda mana. Mahsulot sotib olasiz, mana bu yerga kirasiz, vazifalar ro'yxatiga vazifalar kirib, mana boshlashni bosasiz. Keyin sizga vazifa beriladi, to'lov qilasiz unga deb shunaqalarni aytmoqda. Mana 200 DT 26 ming so'm, ya'ni 100 DTni 13 ming so'mdan hisoblaymiz deyishdi. Va balansingizni tushirib, balansingizga pul tushirishingiz kerak deb mana Shirinov Akko 1 degan ismli karta nomer egasini mana karta ma'lumotlarini berishdi. Men unga 39 ming so'm to'lov qildim. Bu degani 300 DT muvaffaqiyatli qaytarib olindi va hisob balansidagi o'zgarishlarni tekshiring demoqda. Va meni pulim mana 500 DT bo'ldi. Men kimnidir plastikiga pul tashlaganim uchun menga yana 3 dollar qo'shib berishdi hisobida. Sizni ham aldashgan bo'lsa, mana plastik raqami ariza bersangiz bo'ladi do'stlar. Shunday qilib, vazifalarni bajarishni boshladim. Ular aytayotgan vazifalarni bajardim va ular meni qiziqtirish uchun, motivatsiya berish uchun mana kimdirlar iPhone 15 dan yutib olganligi to'g'risida rasmlarni tashlashmoqda. Mana shunday qilishmoqda va u ham menga mana vazifalarni tanlang demoqda. 10 dollar to'lasam 20 AQSh dollari, 20 dollar yutar ekanman. 20 dollar to'lasam 40 dollar yutar ekanman. Va mana eng zo'ri, eng hammani qiziqtiradigan 100 dollar to'lasam 200 dollar yutar ekanman. Qarang. Mana shunaqa. Mana men birni tanladim va menga yana plastik berishdi. Xudoye Shukurova Olmagul degan ismli Uzcard kartasini nomerini berishdi. Men unga 130 ming so'm o'tkazdim. Xullas mana shunda, buni oxiri yo'q do'stlar. Siz to'lov qilaverasiz, to'lov qilaverasiz. Boshda pullaringizni qanchadir qismini qaytarib olasiz, sizga tashlab berishadi, sizga tashlab berishadi, pullarni olasiz, lekin keyinroq baribir katta summaga chiqqaningizda pulingizni qaytarib berishmaydi. Mana ularni kanali ham bor ekan do'stlar. Qarang, 14 mingta a'zo bor, lekin tashlayotgan postlarini, xabarlarini kuzatayotganlar mana prosmotrlar 26 ta, 22 ta, 24 ta. Bu ham hammasi o'zini profili bo'lsa kerak menimcha bu prosmotrlarni qilayotgan. Lekin 14 mingta mana foydalanuvchini yig'ib olishgan. Albatta nakrutka qilgan bular. Mana eBay 95 yilda tashkil etilgan va shtab kvartira San Jose. Mana bunaqa ma'lumotlarni yozib qo'ygan, lekin hech qanaqa telefon nomer, hech qanaqa ishonchli manzil, admin to'g'risida hech narsa yo'q. Siz agar mana shularni, mana yozayotgan rasmlarini ko'rsatayotganligini, hamma narsasini ko'rsangiz, aldanib qolishingiz mumkin, ishonib qolishingiz mumkin. Lekin do'stlar, siz ularga ishonmang. Mana do'stlar, shu videoni olish uchun qanchadir miqdorda men ham zarar qildim, chunki to'lagan pulimdan menga ham qaytarib berishmagan joylar bor. Aniq eslolmayman, lekin ogohlantiraman, hech qachon oson pulga uchmang. Hech qachon oson pul topaman deb harakat qilmang. Oson pulda muammo bo'lishi aniq. Halol pul topish yo'llari juda ko'p. O'zimizni nima qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, mana shu YouTube kanalimizga kirsangiz, bu yerda ham juda ko'p ma'lumotlar bor. Internetdan sotib olish, mahsulotlarni olib kelish, shular to'g'risida ma'lumotlar bor. Shulardan ham foydalanib, qandaydir ishlarni bajarsa bo'ladi, pul topsa bo'ladi. Lekin mana bunaqa mashinaliklarga uchrab qolmaslik uchun bilimingizni oshiring, ko'proq ma'lumotga ega bo'ling va yana aytaman, asosiysi bunaqa oson pullarga qiziqmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi qo'limizdan kelgan ma'lumot, sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumot mana shular edi. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kommentariy yozing. Ushbu video ommalashsa, yana kimlardir aldanib qolmasligiga sababchi bo'lishi mumkin. Mana shunday aldanib qolayotgan yoki sizga mana shunaqa pul topyapman deb yozayotganlarga mana shu videoni yuborib qo'ysangiz ham, ularga ham foydangiz tekkan bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'linglar.